hozir mana rasmlarni qo'ydim. Istoriya kommentariy yozdilar. Dorpa endi hamma chiroyli iris unaqa, bu bunaqa. Avvalo mani taqdirim bu sinovim. Men shu sinov bo'lgan uchun 5 yil chidadim. Aytadiku, yana kecha ham aytdim. Har bitta inson bosh ekan, ishda o'zini aybi ko'p, aybi bo'ladi. Balki mani xatolarim bordir, beayb Parvardigor, xatokor inson zotini hammasi xato qiladi, bilib-bilmay. Lekin qayta-qayta inson kuyurgandan keyin, sog'lig'i yo'qolgandan keyin, bu holatdan chiqa olmaganingizdan keyin, ke bo'lar, ke yaxshi bo'lar degan sariz insonlar o'zini haddini bilmasa, aytadiku, andishan otini qo'rqoq qilsa. Nima qilish kerakligim boshqa qotib qolar ekan. Men kimdir aybini ochib, kimdir bulg'ash uchun, kimdir bir anu qilish uchun qilmayapman. To'g'ri islom dinida aytilgan. Aybini ko'rsa yopkin deyilgan. Biz 5 yildan beri yopaman aybini. 5 yildan beri yopaman. Qo'ni qo'shnim bilgan, butun O'zbekiston biladi menimcha. Qancha gaplarni ham eshitgan paytim bo'lgan. Shunda ham yo'q, unaqa emas, unaqa emas deb yopgan ayol bo'lganman. Mani pulim ham yetardi uni yo'q qilishga. Masalan, agar inson yomonlikka olaman desangiz, Xudo saqlasin, men bu ishni hayotda qilmayman. Qilganimda insonni qo'lida inson zotida iflosi bo'lmaydi. Yomonlik qilaman desa, jahlda, alamda libo' yomonlik qilib qo'yish mumkin-da. Xudo saqlasin. Lekin odamzod o'ziga xulosa qilish kerak. Azgina bo'lsa ham o'ylash kerak, men nima qilyapman? Kim bilan o'cha kishiyapman? Men bu qizga hech bir aybini yoki bu qizni xalqqa yomonlab olib chiqayotganim yo'q. Buni olib chiqishimdan maqsad sizlarga maqsadimni aytaman. Balki yana bir insonlar bordir. Mana shu puldor erkaklarni asha qiladigan ayollarimiz ko'p-ku, balki boshqa erkaklar ham ko'rsin, balki biladigan insonlar bordir bu qizni. Erim keladigan bo'lsa, turmush o'rtog'immi? Eriz aybdor, to'g'ri. Masalan, boya ham aytib o'tdim, erkak kishi go'zallikni yaxshi ko'radi. To'g'risi. Men erimni tillo bir zo'r bola demayman, aybi tiqilyapti erimni. Lekin biz ayolni o'sha erimizni yaxshi tomonini ko'rganimiz uchun, o'sha qaysir birsiga mehribonchiliklarini ko'rganimiz uchun, qo'llab-quvvatlashni ko'rganimiz uchun insonlarda bir narsa borki, biz ayollarda 1000 milliarder bo'lamizmi, bir og'iz shirin so'zga zor bo'lamiz, boy bo'lamizmi, kambag'al bo'lamizmi, biz ayolmiz, kim bo'lsak ham, qanaqa bo'lsak ham biz ayolmiz, lady bo'lamizmi, voy bir qotta-qotta joyda ishlaymiz, puldor bo'lamizmi, hamma yon ta'minlab qo'yamizmi, biz ayolmiz baribir. Lekin mana shu men o'zingiz ham bilasiz, men juda ham qo'rqoq, o'ylab gapiradigan, har bitta harakatimni o'ylab qiladigan, Allohdan qo'rqadigan. Qo'rqaman, lekin ba'zi gunoh qilaman, aytmayman, gunoh qilmayman. Mana hozir ham balki men gunoh qilayotgandirman shu narsalarni qo'yib. Lekin men ham charchadim. Yo'da ultimatum bo'lavursa, mamna qilaversa, nima uchun? Dildor opa baribir qo'rqadi. Menga hozir yozyapti. Siz sharmanda bo'lasiz-ku deydi. O'zingni sharmanda qilasan-ku deydi. Men nima yo'qotaman? Ishingiz to'g'ri, o'shasi yo'qotmaydi. Lekin men nima? Nima yo'qotishim mumkin? Men nima kimdir anaqasidan chiqdimmi? Men o'z oilamni himoya qilib chiqdim, qo'ydim, majbur qo'ydim. Turmush o'rtog'im ham aytgan menga, men achchiq haqiqatni aytaman. Turmush o'rtog'im men o'sha ikkalov janjallashganda, mendek ayol bo'lmasa kerak, bular janjallashib qolsa o'rtasida turgan ham men bo'lganman. Chunki menga erim bir kun yig'lab aytgan. Dildora, sen Allohni tanigan ayolsan. Sen Xudoni bilgan ayolsan. Men bu bolani orttirdim. Mayli, Alloh menga sinov bo'ldi bu narsa dedi. Men taqdirimda bor ekan dedi. Ertaga men bu qizni bor deb itarib yorsam, unga hech narsa qilmasam, men qiyomatda qanaqa javob beraman? Sen o'zing tushungan ayolsan, o'sa ham onasan dedi. Bo'pti dedim, adasi yordam bering dedim. Agar dedi, agar shu qiz dedi, yaxshi qiz bo'lganda adasi dedim, yasharmi deysiz dedim. Yasharda, men tashlab keta olmayman. Erkaklar tashlab ketadi, nega tashlab ketmasdingiz? Oilangiz tanlasan, baribir tushunadigan ayol, ayolsan, men seni bilardim. Lekin bu qiz unga arziydigan qiz bo'lmagani uchun men voz kechdim. Mani aybim bormi? Mani ayblayapti bu ayol. Men sizni voz kechishingizda men aybdor qilyapti. Desam, bitta seni aybing yo'q dildora dedi. Men bu qizda dedi, o'sha xatolari bilan o'shaganim uchun, men bu qiz haqida, bu qizni o'sha xatosi bilan o'shaganim uchun nima xatoligini menga erim aytmagan. Men o'zim bilaman degan, o'sha xatosi bilan o'shib olganim uchungina men bu qizdan voz kechdim dedi. Yoki bo'lmasa men qayta-qayta aytaman. Erim yashayman bu ayol bilan, men o'zim kerak bo'lsa boqib olaman, qarardim dedi. Bolam uchun ham qarardim dedi. Lekin dedi, bu narsaga arzimagan qiz bo'lgani uchun, ayol bo'lgani uchun men to'g'risi bu qizga juda ko'p yordam berganman. Endi bu qanchalik rost yolg'on, men bilgan eshitgan gapimni aytolmayman. Men bularni boshda qoshda turmaganman. Men bu qizga yordam berish uchun shunaqa qiynalgan paytida yordam berib, to'g'ri yo'lga o'qilaman deb adashib qoldim. Adamman xato qilib qo'ydim dedi. Xatosini tan oldi, lekin dedi, shu xatoimni to'g'rilash uchun men yashardim agar bu qiz
shu mana anaqamga javob berib, xato qilmaganda. Endi bu erkaklar ham unaqa kichkina xato uchun ayol kishidan voz kechmaydi, shu kattaroq xato bo'lsa voz kechiboradi. Javob shu bilan birgalikda o'ylaymanki, shu qizga shu narsa ham yoqmasa kerak. Ayol kishidan rash kuchli bo'ladi-da. Nimaga bunaqa qilyapti? Bilmaydiki, men shu birodam pul so'rayapman, menga pul berdiyapmanmi? Mani boqasan, mana buncha pul berasan. Menga buncha pul yetmayapti, mana buncha kerak. 2 kunda bir telefon qil, menga mana buncha pul kerak deb turadigan ayol emasmi? Hattoki men ota-onamdan pul so'rashga uyalaman. Umuman nima deydi? Men birodam uni qilishga oriyat qilaman. O'zim nimayki bo'lsa, bir sim topsam ham o'zim topay deyman, birovga og'irligim tushmasin deyman. Hatto erimga ham, mayli ota-ona emas, erimga ham og'irligim tushirmayman. Erim menga puling bormi desa ham, bor adas pulim yetadi deyman. Mani shu topishimda ham qarsik qo'ldan chiqadi, inson bitta o'zi ishlasa qilolmaydi. O'sha meni poddershka qilib, o'sha oladigan kliplarimga, qilayotgan ijodimga, mani ichimdagi hali orzu-havaslarimga, mana shu narsa olmoqchiman, mana shu klip qilmoqchiman, mana shu qo'shiq qilmoqchiman. Bo'ldi, dora qil. O'zimni xohishimga qo'ygan, menga yor xohishimni qilishimga yordam bergan. O'sha orzularimni ro'yobida qaysidir ma'noda mana shu insonda ham menga yordami bor. Men yo'qsam xudodan qo'rqaman. Hali san'atkor erim ham nima qiladi? Agar san'atkorga turmush o'rtog'i yordam bermasa, begina erkak yordam bermaydi-ku. Biz begina erkakni olamizmi? Xo'p, men erim ketimdan yuradimi? Yo'q, yo'q desa, begina erkak bilan yuramizmi? O'sha begina erkakka pulimizni beramiz, nima qilamiz? Bilmadim, bu mening fikrlarim, balki men noto'g'ri fikrlayotgandirman. Yana aytaman, men bu narsani kimdir xor qilish uchun, bu sharmanda qilish uchun qo'ymadim. Qo'ya olmaysan, sen sharmanda bo'lasan. Sen obro'ying bir tiyin bo'ladi degan uchun mana qo'ydim, mana shu obro'm shu bilan bir tiyin bo'ladigan bo'lsa, mana sen xotirjon bo'lsin, ko'rsin. Bu darajada qo'rqoq ayol emasman. Men haqiqatdan qo'rqmayman. Qo'rqaman nohaqlik qilishdan qo'rqaman. Lekin haqiqatni topib chiqishdan nima qo'rqishim kerak? Bu haqiqatni olib, bu pul beraversa erim bu to'polon qilmasin, kelib qolmasin. Mana shu erim bormay qolsa, uyiga bormay qolsa, bir kun shunaqa vaziyat bo'ldi. Jim yashadi, yaxshi yashayotdi bir mahal. Kelib qoldi to'polon qilib, taqillatib. Ha, desa, nima kelding bu yoqqa? Desam, nima bo'lmayapti mana oldimga deydi. Nima bosh kelsang, pul jo'natyapti-ku, senga kartangga pul beryapti. Nima senga bosh kerak oldinga? Buni oilasi bo'l, bo'ldi-yu narsa, bolangni ham qiynab nima qilasan? O'zingni ham, bolani ham qiynab nima qilasan? Yoki mana borib erim yashasin. Yo'q, o'ziga ham erim ham aytdi. Sen o'zingni xatoying bilan necha marta xato qilding, necha marta men senga anu qildim, sen necha marta ogohlantirdim. Erkak kishi qachonki ayoldan voz kechadi, xiyonat bo'lgandagina. Erkak kishi, ayol kishi yashab keturadi xiyonat, erini xiyonatini kechiradigan ayol kechirib yashayveradi. Menga o'xshagan qo'yni bo'shlari. Lekin erkak kishi hayotda ayolning xiyonatini qabul qila olmaydi, kechira olmaydi. Balki shu narsa bo'lgandirki, erini voz kechib olgandi. Men uni menga qorong'u bu narsa kelib o'rta o'kasi o'tganini, men u qizga ham tuhmat qila olmayman, chunki men qo'limda chiroq ushlab tepasi turmaganman. O'shaning uchun bu narsani gapirishdan qo'rqaman. O'shaning uchun hali o'ylamanglar Dildor opa. Ajratib yuborgan Dildor opa bunaqa qilib olgan ekan desanglar, men o'shalar to'qilonlarning o'rtasida ham borib o'rtada turgan ham bo'lganman, bunaqa qilmanglar deb qo'limdan kelganini qilganman. Lekin oxiri paytda o'sha to'qilon uyimga kelib janjal to'qilon qilgandan keyin issiq sovuq qilyapsan, issiq sovuq qilyapsan menga, meni isitib o'qitib tashlayapsan. Demakki, shu gapni gapiryapti, o'sha insonning o'zi muqtad. O'zida bo'lmagan narsani, inson qalbida bo'lmagan narsani gapirmaydi. Insonni o'sha urushib qitadiki, inson gapiradi. Men shuncha boy etdim. Bu narsani o'ylab qilinglar. Yomonlik qilishdan oldin endi menga qorong'u uni ham men hol tuhmat qilib shunaqa narsa qiladi desam, xudodan qo'rqaman. Kelmay aytdim, "Hey, menga qara" dedim. "Men senga nima sovuq qilaman?" deb. "Haq qilsam meni haqqim bor, meni erim" dedim. "Men 15 yil erim" dedim. "Senga kim u, menga kim bu inson?" Xullas nima deyishga ham aytamanki, 5 yil davom ichimga yutuvurib qiynalib ham ketdim. Mayli shu erim yaxshi tomonlarini ko'rib, bolalarim otasi yaxshi-ku, mana shu tomonlar menga yaxshi-ku. Mana hali nima deydi? Menga mehr ijodkor shunaqa bo'ladiki, emotman, juda emotsional ayolman. Emotsiyaga bitta kirishsam, men o'zim to'xtata olmayman. Hatto bu anaqada ota-onam ham otam ko'p urishardilar. Sen emotsiya kuchli dedilar, chunki otam o'zlarida ham shunaqa narsa bor. Lekin o'sha emotsiyalarimni yon atrofimdagilar gapiga qarab Jimmy yaxshi bo'lib ketadi, sabr qiling yaxshi bo'lib ketadi. Lekin hamma qo'shni bildi. Ko'chamda o'sha to'polonlarning ko'chada er-xotin to'polonlar qilib sindirib tashlagan, hamma yon buzib tashlagan hammasini ko'rdim. Uni bekorga inson qilmaydi. Inson bekorga hamma yon sindirib buzib tashlamaydi. Bekorga insonning ko'ziga o'z ayoli yomon ko'rinmaydi. O'shaning uchun o'ylab qilinglar, o'ylab ana qilinglar. Men hattoki davleniy ham bo'lib qoldim. Davleniy ham hozir bilmayman, hozir davleniy ham chiqib ketdim. Hozir men ertalab turishimga padarga tayyorlab turgan ekan. Keyin aytdim, yo'q dedim, men bugun uchib boraman dedim, sen bilan dedim, gaplashamiz Toshkentda dedim.
hech xavotirman, qo'rqib qochib ketdingiz, men qo'rqib qochib ketganim yo'q, men qo'rqaman. Men xato o'g'irlik qilib qo'ymanmi? Yo'q, biro meni erim nima deydi, biro xotini eri bilan meni o'sha vaqtda men qo'rqaman. Astag'firulloh, tavba qildim, astag'firulloh, oldimizda bolalarimiz bor. Men bu narsani olib chiqishga orqalatdim. Men or qilib 5 yil davomida yutib keldim. Yana o'sha eski tos, eski yana boshlanayotgani uchun, qani o'qigani uchun majbur olib chiqdim. Qo'rqasan degani uchun mana olib chiqdim. Oilam sharma, qo'rqasan, musafir qilolmaysan, qo'lingdan kelmaydi. Sen el yurt taniydi, sen sharmanda bo'lasan dedim. Mana olib chiqdim. Men balki sharmanda bo'lgandirman, balki to'g'ri qilgandirman, balki noto'g'ri qilgandirman. Hammasini mana shunaqa bo'lish kerak ekan, mana shu bo'ldi. Nima deydi? Ayb kimdaligini hozir o'zingiz aytdinglar-ku. Biz bilmaymiz, Alloh bilguvchi hammani anaqasin. Lekin bu nima? Pul bermaysan, men nima qilaman? Men buni qilmasam, yonimga kelmasang, falon qilaman. Nima bu ultimatum qo'yishmi? Nima qilish bu? Mayli, erim ham ayba bo'lsa, xatosi bo'lsa, javob beradi. Men ham xatoim bo'lsa, to'ppa-to'g'ri javob beraman. Hammamiz qilganimizga yarasha olamiz javobini. Balki men ham xato qilgandirman. Aytadiku, o'zingni olib qo'ydimi? O'zi inson o'zi aybini ko'rsa, shu kun o'lib qolardi. Balki men ham xatolarim bor edi. Kechirsin Xudo gunohlarimni. Men hech kimni yomonlash, yerga urish, aybini ko'rsatish uchun olib chiqmadim. Faqatgina ibrat olinglar. Ibrat bo'lsa ayrim insonlarga, ayrim ayollarga yo'q erkaklarga. Mana shuncha bo'lsa ibrat bo'lsa, oilalar buzilmasa, shunga hissasi qo'shilsa, men xursand bo'lardim.